Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana bugun biz Qo'qon bozoridamiz. Mana har doim o'zimiz joyimizdamiz. Mana masjid qatorida навес qator mana bu yerda. Xo'p, yangiligimiz bombasi chiqqan. Bugun bozorga chiqdi yangiligimiz. Abaya fason. Xo'p. Bugun chiqdi bozorga bu yangiligimiz. Juda chiroyli narsa chiqqan. Toshlari ham qimmat toshdan bosganmiz. Mana. Abaya fason 48 dan 54 gacha bemalol tushaveradi. Razmerlarimiz standart bo'ladi razmerimiz. Shimlari ham keng, hamda ovli qilganmiz mana. Lantikchalari. Keyin mana bunaqangi pistachka ranglisi bor. Juda chiroyli narsa. Bu ham narsa chiroyli chiqqan. Bu rangi ham. Keyin mana bu yerda bardavay svetlisi bor. Mana. Bu narsa chiroyli. O'zi modelimiz o'zi chiroyli chiqdi mana. Xudo xohlasa kimga kerak bo'lsa bemalol aytishlari mumkin. Tagi bor bularda. Yana bir ikkita svet bityapti chevarlarda. Xo'p, razmerlarni aytib o'tdik. Standart 48 dan 54 gacha xudo xohlasa tushaveradi. Narxlarni 70 ming qilib beryapmiz bularda narxlarni. Chunki mana bu modelimizga ham material ko'p ketgan. Keyin toshlari ham ancha qimmat toshdan bosganmiz. Ko'rishlik mumkin o'zi. Toshi ham o'zi aytib turibdi. Xo'p, keyin mana bu modelimiz. O'tgan videolarimizda ham ko'rsatdik. Xo'p, bu narsa yaxshi ketyapti. Bozorda ham yaxshi sotyapmiz. Alhamdulillah. Bularda razmeri 48, 50, 52, 54. To'rttali razmer. Rasvetkalari bor. Yana boshqacha rasvetkalardan bichyapmiz. Inshaalloh yana qo'shamiz yoniga bularda. Shimlari ovli. Toshlari ham chiroyli chiqqan. Yonlarida bog'ichlari bor mana. Bemalol razmerga qarab bog'lab olishlik mumkin. Hammasida bor bu narsalar. Qorasi ham bor keyin. Bularda razmerlarni aytib o'tdik. Narxlarni 65 ming beryapmiz. Объемga yana kelishtirib beraveramiz. Buni ham, mana bularni ham объемga yana kelishtiraveramiz. Hop, bambuklarimiz mana bu toshlilardan ozroq qoldi. Bularni ham kelishtirib beramiz. 65 mingdan beraveramiz oladiganlarga. Hop, razmerlari 48, 50, 52. Uchtali razmer bo'ladi. Keyin mana bu modelimiz yangilik chiqqan. Mana yangi svetlari ham chiqdi bularda. O'tgan videolarimizda ham ko'rsatib o'tgan edik. Bu svetlar yo'q edi. Mana juda chiroyli chiqdi. Toshlari ham Swarovski original bosganmiz. Yenglarda ham bor, oldilarda ham, shimlarda ham bor hatto. Rosa o'zgacha model chiqdi bu ham. Xalat lozim. Materiali mramor. Mramor materialga bosganmiz. Mana qizili, elektr sveti ham, bu ham o'ta boshqacha chiqqan. Mana bularda ham yenglarda bor. O'zi toshni ko'rganda o'zi bilganlar tushunadi sifatli yoki sifatsizligini. Hop, mana qora sveti bor ekan mana. Mana yerda korичневый sveti bor. Jigarrang. Hop, bularda razmeri 48, 50, 52 uchtali razmer bo'ladi bular. Hop, bundan yana pistachka rangi ham bor mana. Pistachkasi ham bor. Manekenimiz yetmaganicha ilmagandik. Hop, shunda 5 xil sveti bo'lyapti bunda ham. Razmerlarni aytib o'tdik. Narxlarni bunikini ham 70 ming qilib beramiz. Chunki mana bu toshlar ancha qimmat tushgan. Qimmat toshlardan bosganmiz. Ham ko'p ketgan tosh bularga. Hop, 70 ming qilib beramiz. Объем ga kimga kerak bo'lsa, yana kelishtirib beraveramiz. Bemalol aytishlik mumkin. Haligi ko'ylak fasonimizni. Hop. Bambukli varianti bu. Oldingi modelimizdan. Mana shu ikkala цвет dan qolgan. Bundan kamroq qoldi. Hop, keyin mana bu modelimiz. Bemalol kimga kerak bo'lsa aytishlari mumkin. Rosa yaxshi ketyapti bu modelimiz ham. Ходовой bo'lyapti, alhamdulillah. Kuzdan berib sotyapmiz hatto. Juda yaxshi ketyapti. Mana расцветка lari bor. Toshlari Swarovski original bosganmiz. Hop, mana bu расцветка larni ko'rishlar mumkin. Размер lari 48 dan 54 gacha to'rttalik bo'ladi. Hop, narxlarini 65 ming beryapmiz. Объем olganlar uchun yana kelishtirib beramiz. Bemalol aytishlari mumkin. Shimlari ham uzun, ham ovli qilganmiz. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aytaverasizlar. Chiroyli qilib, chiroyli narxlarda chiqarib beraveramiz. Telefon raqamlarimiz 90lik 150 92 00. Bemalol telefon qilishlar mumkin yoki mana shu nomerimizda Telegramimiz bor. Telegramdan yozishlaringlar mumkin. Hop, Telegram guruhimiz ham bor. Telegram guruhimizga ham qo'shib qo'yamiz. O'sha yerda ham to'liq ma'lumotlar berilgan bu modellarimiz haqida. Sog' bo'linglar.